Muhtaram azizlar, bugun shu o'zimiz bir tanlagan, hozirgi kundagi dolzarb bo'lib turgan bu ma'lumotlardan bittasi. Ilgari Toshkentda bo'lardi ko'proq bunaqa holat, boshqa bir mazhabga taqlid qilish deymiz. Ko'proq mana shu Saudiyaga taqlid qilish degan ma'noda qo'llarimizni haliga Allohu akbar deb takbiri tahrimiga ko'tarayotgan paytimizda biz Hanafiy mazhabiga e'tiqod qiladiganlar hammamiz quloqimizni yumshog'iga, ya'ni tekkizib takbir aytamiz. Lekin orada shunaqagilar chiqishdiki, bular misol uchun qo'llarini mana shu ko'krak barobarida ko'tarishlik holatlari bor. Shuning uchun mana shu narsaga Hanafiy mazhabida qanaqangi dalillarga asoslanilgan, Abu Hanifa rahmatullohi alayh, u kishidan keyingi shogirdlari Imom Muhammad yoki Imom Abu Yusuflar qanaqangi holatda hadisga, oyatga bir yondashganliklari to'g'risida qo'limizdan kelgancha bir yetkazishlikka harakat qilamiz. Bu takbiri tahrimi deb turib hammamiz bilamiz, ya'ni tahrim deb turib arablar harom qilishni aytadi. Ya'ni shunaqangi takbirki dunyodan uziladi. Dunyodan uzilib Alloh taoloning huzuriga banda kirganligiga ishora bo'lganligi uchun bu qo'l ko'tarib turib Allohu akbar deyishlikni fiqh ulamolari aytadiki, bu namozning asosiy rukunidan bittasi deydi. Hammamiz bilamiz, namozda shu ikkiga bo'lib olamiz. Ilgari o'rganganimiz, hali ibodat islomiyada o'rganganmiz, hammamiz tashqarisida 6 ta, ichkarisida 6 ta deymiz. Aslida bu unaqa emas. Fiqh Muxtasarul Viqoya misol uchun kitobda keltirishliklari bo'yicha shartni deymiz. 6 ta shart bo'ladi. Ular shartlar topilgandan keyin 6 ta rukun deymiz. Chunki misol uchun safarga chiqayotgan odam mashinasida agar gazi yoki benzini bo'lsa, keyin safarga chiqadi degan gap. Shart shuki, mashinada gaz yoki benzin bo'lishi kerak. Agar u shart topilmaydigan bo'lsa, siz bilan biz safarga chiqa olmaymiz degan. Shuning uchun mana bu namozdan oldingi 6 ta shart topiladigan bo'lsa, keyin inson namozni ichiga kirishlik. Mana shu shartlar, mana shu rukundan bittasi takbiri tahrima deydi, bu shartga kirmaydi. Shartda hammamiz bilamizki, badanni pok bo'lishligi, kiyimni pok bo'lishligi, makonni pok bo'lishligi o'qiydigan namozimizni niyat qilishligimiz shart bo'ladi. Namozni vaqti kirgan bo'lish kerak deydi ba'zi bir Hanafiy ulamolar. Chunki vaqt kirmasa u namoz qabul bo'lmaydi deydi. Qiblaga yuzlangan holatda bo'lishligimiz va satr avratni ham ba'zi bir ulamolar keltirib o'tadi. Chunki satr avratni asosiy maqsadi nima deyiladigan bo'lsa, hozirgi kunimizdagi mana kunlarimizni issiq bo'lishligini sababidan ozgina kiyimlarimizni kalta bo'lishlik holatlari bor. Lekin ayollarda bunaqa narsa bo'lmaydi. Xoh kun issiq bo'lsin, xoh sovuq bo'lsin, ularda bekilishligi shart bo'lgan a'zolar hammasi bor. Lekin shu erkaklarimizda ozgina futbolkaga o'tamiz yoki ozgina kaltaligi shorti deymiz, ana shunaqa holatlarga o'tishligi uchun buni ham ba'zi bir ulamolarimiz bu satr avrat qilishlik farz deb kirgizishadi. Chunki namozning asosiy shartidan. Keyingisi takbiri tahrima deymiz. Mana shu qo'llarimizni qulog'imizni yumshog'iga tegishlikni payg'ambar alayhissalomning hayotlarida ko'plab sahobalar. Biz bitta narsani bilib olaylik. Sunnat bilan hadisni nima farqi bor? Misol uchun, ko'rinishidan ikkitasi ham payg'ambar alayhissalomdan keladi, lekin sunnat bilan hadisda farq bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom aytgan gap ham hadis sunnat bo'ladi, qilgan ishlari ham hadis sunnat bo'ladi. Faqat sahobalarning orasida uni tarqalishligi yoki Rasululloh hayotlari davomida doimiy bo'lgan bo'lsalar, u hadis darajasidan sunnat darajasiga ko'tariladi. Ba'zi bir o'rinlarda qilgan bo'lsalar, u hadisligicha qo'yib ketadi kitoblarda. Sahih Buxoriyda bo'lsa ham yoki Imom Termiziyning sunnanlarida bo'lsa ham bu hadisligicha qo'yib ketaveradi. U sunnat darajasiga ko'tarilmaydi. Keyin yana ba'zi bir Payg'ambar alayhissalomning ishlari bor, u o'zlariga xos holatda bo'ladi. Faqat Rasulullohning o'zlariga buyurilgan, siz bilan biz ummatga emas. Misol uchun bitta ko'rinishini aytadigan bo'lsak, Payg'ambar alayhissalom qaytarganlar tikka turgan holatda bavul qilishlik mumkin emas. Rasululloh qaytargan. Bu butun sahobalarni ham qaytarganlar, o'zlari ham bu narsani qilmaganlar. Lekin rivoyat keladi Sahih Buxoriyda, Payg'ambar alayhissalom bir qavmni axlatxonasidan o'tib ketayotgan paytlarida tikka turib bavul qildilar. Bu Sahih Buxoriyda keladi. Ana endi buni muhaddis ulamolar hadisni o'rganayotgan paytda Payg'ambar alayhissalomning ikkita qilgan ishlari bir-biriga zid kelyapti. Rasululloh o'zlari qilib turib, ba'zi bu narsadan qaytaryaptilar. Nimaga? Ana shu o'rinda muhaddislarni biz ularga muhtojligimiz seziladi. Shu o'rinda haliga fatvoga xotirjam mana hadis bor ekan-ku yoki mana oyat bor ekan-ku deb turib hadis bilan oyatning zohiriga fatvo berayotganlarimiz ozgina ehtiyot bo'lishligimiz kerak bo'ladiki, muhaddislar aytadiki, bu payg'ambar alayhissalomdan kelgan hadis bu. Rasululloh o'sha joyda ana shu narsaga muhtoj bo'lganliklari uchun, chunki u yerda o'tirib o'sha ishni qilishlikka imkon bo'lmaganligi uchun payg'ambar alayhissalom qildi. Lekin birorta sahobani bu narsaga buyurganlari yo'q. Shuning uchun bu
hadisligicha qolib ketadi kitoblarda, lekin sunnat darajasiga ko'tarilmaydi. Lekin payg'ambar alayhissalom doimiy qilgan ishlari, doimiy sahobalarning buyurganliklari o'tirgan holatda, qiblaga yuzlanmagan holatda bavul qilish. Mana shu narsa siz bilan bizga sunnat darajasiga ko'tariladi. Shu o'rinda mana bu hadislarni misol uchun aytamizki, mana Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda o'zat aytdilarki, men payg'ambar alayhissalomni ko'rdim. Namozga kirishdan oldin takbir aytganlarini, ya'ni Allohu akbar deb takbir aytdilar, qo'llarini ko'tardilar va quloqlarini yumshog'iga barmoqlarini tekkizdilar deb turib Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu ko'rganlar. Buni Imom Muslim o'zlarining sahihlarida rivoyat qilganlar. Shu o'rinda biz hozir aytganimiz boshida qo'llarini ko'krak barobarcha ko'taradiganlarni biz odatda buni nima deydi? Salafiylar chiqargan, vahobiylar chiqargan deymiz. Aslida bu narsa ham noto'g'ri, qaysidir ma'noda. Chunki Hanbali mazhabida bu narsa bor. Mana umraga borganlar, hajga borganlar biladigan bo'lsa, o'sha haramni eng katta imomi ham Sudays bormi yoki boshqasi bormi, ko'krak barobarida ko'taradi. Bu bilan biz aytmoqchi emasmizki, ular misol uchun dinda yo'q narsani qilyapti demaymiz. Sababi ularni ham o'ziga yarasha Hanbali mazhabini dalili bor. Siz bilan biz mazhab tanlashlikni nima bu yerda ahamiyati bor deyiladigan bo'lsa, aslida mazhab kerakmi deyiladigan bo'lsa, buni ham ulamolarimiz shunaqangi mana bu hozirgi ulamolar tushuntirishgan ekanki, misol uchun mana katta kuchlanish tok deymiz, visokovolt deymiz. O'sha joyga kelayotgan 380 tokka hech qaysinimiz chiqib turib bitta tok bilan, bitta sim bilan uyimizga olib kirib ishlata olmaymiz. U narsani qaysidir bitta stansiyaga kiradi 380, bu narsa 220 bo'l aholiga tarqaydi. To'g'ridan to'g'ri siz uni ushlay olmaysiz. Bu degan nima degan? Alloh taolodan kelayotgan oyat bilan payg'ambar alayhisalomdan kelayotgan hadislar agar 380 volt deb qabul qiladigan bo'lsak, uni biz to'g'ridan to'g'ri qabul qila olmaymiz. Majbur bo'lamizki mazhabga ergashishlikka. Chunki mazhab bu narsani siz bilan bizga tarmoqqa bo'lib beradi. Men unga amal qilasan, bunga qilmaysan deb turib. Ahli sunna val jamoada to'rtta mazhabni hammamiz bilamizki, bunga bil ittifoq hammamiz e'tiqod qilganmiz. Birortalarini yo'llarini biz noto'g'ri demaymiz. Shuning uchun Hanbali mazhabidagi olgan hadis bilan Hanafiy mazhabidagi olgan hadisda farq bo'ladi. Buni ham mana hozir keltirib o'tamizki, yana bir hadisda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam namozga kirishdan oldin takbir aytardilar, so'ngra ikki qo'llarini ko'tarib, bosh barmoqlarini quloqlari barobarigacha chiqarar edilar. Mana bu ham Hanafiy mazhabi olgan, ya'ni hadis turiga kiradi. Shuning uchun siz bilan biz Hanafiy mazhabiga e'tiqod qiladiganlar, ammo biz qo'limizni mana shu barobar, ya'ni quloq barobariga ko'taramiz. Endi bu narsaga boshqa Hanbali mazhabiga siz bilan biz Hanafiy mazhabimizni, ya'ni dalilini ikki xilligini o'rganib chiqadigan bo'lsa, payg'ambar alayhisalom namozga kirishdan oldin muborak qo'llarini yelkalari barobarigacha ko'targan holatlari bo'lgan. Siz bilan biz bilamizki, Saudiyada iqlimi jihatdan bizdan ancha farq qiladi. Chunki ularda ortiqcha qish bo'lmaydi. Ularda shu havoni isib ketishligini yoz deydi, ozgina pasayishligini qish deydi xolos. Lekin siz bilan bizda yomg'ir, ser yomg'ir bo'ladigan bo'lsa bahorga kiramiz, issiq bo'lsa mana yoz, ertaga qor yog'adigan bo'lsa qish bo'ladi. Lekin Saudiyani, o'sha Makkani payg'ambar alayhisalom davrlaridagi Madinadagi holat ozgina sovuq bo'ladigan bo'lsa, sahobalar ustlariga qalin narsalarni kiyib yurish odati bo'lgan. Biladigan bo'lsangiz, Saudiyaga borgan, ya'ni aytamiz, shu umraga borganlar bilishadiki, arablarning odati buni ustiga narsasini tashlab oladi, qo'lini yengiga kirgizmaydi. Bu payg'ambar alayhisalom davrlarida ularga bir meros qilib qolgan desak ham adashmaymiz. Ana endi siz tasavvur qilib ko'ringki, cho'ponni qo'lni yengi ichiga tiqmasdan turib yelkangizda turganda qulog'ingizni, qo'lingizni, barmog'ingizni quloq darajasiga ko'taradigan bo'lsangiz, mana bu narsa tushib ketadi ustingizdan. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom shunaqangi havo ozgina sovigan paytda ustilariga qalin teridan bo'lgan bir ridolarni, cho'ponlarni tashlab yurgan paytlarda namoz o'qiyotganlarida qo'llarini mana qilib ko'targanlar. Mana shu barobarda, chunki yelkadagi narsa tushib ketmasligi maqsadida. Bu ham ma'lum bir vaqtda bo'lgan xolos. Shuning uchun sahobalardan bu narsa hadis bo'lib rivoyat bo'lib kelgan. Mana bu rivoyatni hadisi Ahmad ibn Hanbal o'zlari boshchiliklarida shogirdlar olishgan va bu narsa Hanbali mazhabida joriy bo'lib qolgan. Shuning uchun Hanbali mazhabiga e'tiqod qiladiganlar hammasi mana shunday darajada qo'lni ko'krak barobarida ko'tarishadi. Lekin aksar payg'ambar alayhisalomni mana shu umrlarida namoz u kishiga nozil bo'lgandan toki oxirgi vafotlarigacha aksar paytda o'qiganliklarini Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda aytiladi. Men Rasulullohni doim ko'rdim,
shu qo'llarni ko'taradigan bo'lsalar takbir aytib quloqlarini yumshog'iga tegizardilar va bog'layotgan paytida qo'llarini o'zini holatiga tashlab kindiklarini pastida turardi. Bu Rasulullohning aksar paytida o'qigan namozlari. Shuning uchun bu narsani sunnat darajasiga ko'tarib turib Abu Hanifa rahmatullohi alayh bu narsani o'zimizning mazhabga olingan. Shuning uchun siz bilan biz Hanafiy mazhabiga e'tiqod qiladiganlar hammamiz mana shu narsaga e'tibor qilishligimiz lozim bo'ladi. Xuddi mana shunday ko'rinishida mana Voil ibn Hujr buni ham rivoyat qilganlar, chunki u kishi ham Rasululloh bilan doimiy yuradigan sahobalarning sirasiga kirganlar. U zot aytayaptilarki, mana payg'ambar alayhissalomning huzurlariga borganimda u zotni ikki qo'llarini quloqlari barobariga ko'targan holatda takbir aytganliklarini ko'rdim. Keyingi yil borganimda esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahoba ikromlarning ustunlarida qalin kiyimlari bo'lganligi uchun ular namozga kirishliklaridan oldin qo'llarini ko'krak barobarcha ko'targanliklarini ko'rdim deb rivoyat qiladilar. Buni Imom Tahoviy o'zlarining kitoblarida keltirganlar. Shuning uchun siz bilan biz mana bu hadisni o'qiyotgan paytimizda yoki mana Sahih Muslim, Sahih Buxoriyning kitobi misol uchun o'zbekcha holati chiqqan. Shunda o'qib turib to'g'ridan to'g'ri zohiriga amal qilinmaydi. Oyat karimalarda ham xuddi shunaqangi. Agar zohirga amal qilishlik mumkin bo'lganda, birorta mufassir olimlar bu narsaga tafsir yozib o'tirmasdi. Mana bu hadis misol uchun mana bu paytda tushgan yoki mana bu oyat mana bu paytda tushgan deb turib sababini hech qaysi olim o'rganmasdi. To'g'ridan to'g'ri ibodat qilib ketib amal qilinaveradi. Lekin mana shu amal qilinishlikda sababini nozil bo'layotgan paytida har xil holat bo'lganligi uchun biz muhtoj bo'lamizki, Qur'onni o'rganayotganda mufassirlarni tafsiri o'rganayotgan paytimizda muhaddislarni, ya'ni ilmiga muhtoj bo'lamiz. Shu o'rinda xulosa qilib aytiladigan bo'lsa, demak bu qo'llarimizni quloqni yumshog'iga ko'tarishlik ham bu Hanafiy mazhabiga oid. Mana bu barobarda ko'tarishlik ham misol uchun Hanbaliy mazhabiga oid bo'ladi. Hech qaysinisi misol uchun bir-birini ko'radigan bo'lsa, nima deydi? Bu narsani bir-biriga qattiq tegib yoki sen xato ish qilyapsan emas. Bu yerda bitta nozik jihati shuki, agar Hanbaliy mazhabiga e'tiqod qilinadigan bo'lsa, namozni ham to'la to'kis Hanbaliy mazhabida o'qish kerak. Chunki uni o'zini namozi holatlarida ham farqi bor. Turishliklarida yoki sajda holatida uni raf'ul yadayn deydi, ya'ni qo'l ko'tarishlik holati bor. U ham Hanbaliy mazhabida bor. Har bitta rukunda Allohu akbar deb ortiqcha takbiri bo'ladi ularda. Bu degani bitta mazhab namoz o'qishlikda takbir aytayotganingizda Hanbaliyga amal qiling yoki rukuga borganingizda Hanafiyga, sajdaga borganingizda Shofiyga emas. Bitta mazhab, chunki Imom Ramazon Bo'tiy rahmatullohi alayhi aytganlarki, insonni mazhabdan mazhabga ko'chishligi uni kufrga olib borib qo'yishligi mumkin. Sabab nima deyiladigan bo'lsa, bitta Hanafiy mazhabi olgan hadisi keyingi mazhabda yuqorida aytganimizdagi zid holatini ko'rib qoladigan bo'lsak, bu nimaga bu hadis ikki xil kelyapti? Qaysi biri noto'g'riki, qaysi biri to'g'ri deb turib, to'g'ri hadisi ham yoki zaif hadisi ham biz noto'g'riga chiqarib, bandani kufriga, iymoniga kufr, putur yetib qolishligi mumkin degan ma'noda aytganlar. Shuning uchun mazhabni mahkam ushlashlik Hanafiy mazhabimi bizning yurtimizda mana shu Hanafiy mazhabiga e'tiqod qilinadi. Har bitta jihatimiz ham namozda bo'ladimi yoki boshqa ibodatlarda bo'ladimi, Hanafiy mazhabini, ya'ni mahkam ushlashligimiz lozim bo'ladi. Chunki bunga misol qilib keltirib turib, misol uchun Raddul Muxtori sharhida, Durrul Muxtorda ham aytgan ekanlarki, ikki bosh barmog'i mana quloqni yumshoq joyiga tekkizgan holatda takbir aytishlik hadislardagi tenglashtirilgan ko'zda tutilgan narsa shu. Chunki busiz tenglashtirish hosil bo'lmaydi degani payg'ambar alayhissalom qo'llarini quloqlari barobariga ko'tardilar deganda, misol uchun mana shu hozir so'ri bo'ladigan bo'lsa, so'rini oldida misol uchun so'ri barobarda tikka turgin deydigan bo'lsa, hech qaysinimiz so'rini ustiga chiqib olmaymiz. Chunki so'ri bilan barobar turishligimiz uchun so'ri bilan teppa-teng turishligimiz kerak bo'ladi. Bu yana bir qaysi narsaning misoli bo'ladiki deydi. Misol uchun mashinamizni devoriga yopishtirib qo'y deydigan bo'lsak, hech qaysinimiz mashinamizni chizib turib devoriga yopishtirib qo'ymaymiz. Devori barobariga olib kelamiz, yo'niga olib kelamiz. Hech qaysinimiz mashinani chekkasini chizib yo'nini chizib qo'ymaymiz devor yoniga. Mana shunga taqqoslanadiki, payg'ambar alayhissalom qo'llarini quloq barobariga ko'tardilar yoki ko'krak barobariga ko'tardilar deganda ko'rinish mana shu holatda bo'ladi. Shuning uchun Hanafiy mazhabi bo'yicha bu quloqni yumshog'iga tegishli siz bilan bizni oldimizdagi, ya'ni mazhabga ergashishligimiz shart bo'lgan holatda yana bittasi shu bo'ladi. Endi keyingisi yuqorida aytdikki, birinchi o'rinda satr avrat deymiz. Satr avrat bu farz darajasiga ko'tarilganligining sababi hozirgi kunimizdagi mana shu kalta shortiylarni kiyishlik holati. Bu erkaklarimizni eng oxirgi nuqta avratni bekitishlik holatimiz hammamiz bilamiz. Kindikni pastidan tizzamizni pastigacha agar bekib turadigan bo'lsa, erkak kishi avratini bekitdi degan, ya'ni hisoblanadi.
Endi shu o'rinda Hanafiylar bunga ham bir dalil keltirishgan, bir aytishgan ekanki, endi kindikdan osti qancha miqdorda ochilishi kerak degan. Qancha miqdorda past bo'lishligi kerak. Misol uchun bir barmoqmi, bir qarichmi, yarim qarichmi degan baribir ulamolarning o'rtasida shunaqangi ilmga qiziqish katta bo'lganligi uchun tortishuvlar, ixtiloflar bo'lgan. Ba'zi bir ulamolar aytadi, balog'atga yetib endi namozga kirgan bo'ling 12 ga yo 13 yoshga kirganniki qancha turishligi kerak yoki 30 ga kirganniki qancha yoki yoshi ulug'niki qancha, hammasida holatida farqi bor degan. Shuning uchun Hanafiy ulamolar ehtiyotan kindikni ham bekitib turishlikni mustahab deydi. Chunki kindik bekilgan holatda turadigan bo'lsa, eng adnosi ochilib ketsa kindik ochiladi xolos. Lekin siz bilan biz agar mana belgi shu kindikdan past ekan deb desangiz, namozga rukuga borganda yoki sajdaga borganda hammamiz bilamizki, bu kiygan shimimizni yoki boshqasini qimirlashlik holati bor. Shunda ochilib ketib qolib namozga putur yetishi bor. Mana shu narsa hozirgi kunimizda bo'lib turibdi. Chunki shu shortinglarni kiyamiz, mana bu futbolka yetib bormaydi shortingni pastigacha, ichiga kirgizib olsa, rukudan qaytganda bu narsa ochilib qoladi. Natijada sajdaga borgandan keyin haligi biz aytgan chegaradan pastga o'tib ketgandan keyin namozga putur yetdi degan gap. Chunki asosiy farz but bo'lmagandan keyin namoz bo'lmaydi, namoz botil bo'ladi. Namozni sunnati agar tark bo'ladigan bo'lsa, hammamiz bilamiz, namoz makruhlik bilan bo'lsa ham qabul bo'ladi. Agar vojibini tark qilinadigan bo'lsa, sajda-i sahv qilsangiz, namoz misol uchun vojib o'rniga o'tadi. Agar ichandagi esingizdan chiqib qolgan taqdirda ham tarki vojibligidan bo'lsa ham namoz bo'laveradi. Lekin farzga kelganda farz but bo'lishligi kerak bo'ladi. O'sha aytgan 6 ta shartimiz u, ichkarisidagi ana shu 6 ta rukun 100% bo'lsagina, keyin namoz 100% ado bo'ldi, botil bo'lmagan holatda deyiladi. Shuning uchun mana bu satr avrat misol uchun sal kalta kiyayotganlarimiz yana bir e'tibor beradiganimiz, tizzadan qancha pastda turish kerak degan ixtilof ham bor. Misol uchun tizzani o'zini yopib turishligi kerakmi, tizzani ko'zini yopib turishligi kerakmi deganda ulamolar aytishadi, rukuda turgan paytimizda biz tizzamizni qanaqangi holatda ushlasak, ana shu chegara bekilishligi kerak. Lekin shuni ham Hanafiylar aytadiki, yo'q deydi. Tizzadan deydi bir qarich pastga tushirib qo'y deydi. Sababi, hali yuqorida aytganimizdek, rukuga borganda, sajdaga borganda yoki qa'dada o'tirgan paytida agar tizzani ko'zi ozgina miqdorda ochiladigan bo'lsa, namozni, ya'ni karohiyat yoki namozni botil bo'lishligigacha bu narsa sabab bo'ladi. Shuning uchun Hanafiy mazhabiga biz e'tiqod qilishligimizda bitta foyda jihat shuki, mana shu ahli sunna val jamoadagi 4 ta mazhab dunyo musulmonlari o'zi e'tiqod qilayotgan bo'lsa, 50% dan oshiq musulmonlar Hanafiy mazhabiga e'tiqod qiladi. Chunki eng mo'tadilligi, hamma savolga javob topib olishligi, har bitta namozning rukunida ehtiyot shart degan joyi borligi uchun. Chunki birorta boshqa mazhabda yo'q. Boshqa mazhab shuni oladi hukmmi, mana shunga e'tiqod qilish shart deydi. Lekin Hanafiylar mana bu narsa nima deydi, Abu Hanifaning o'zlarining shunaqangi odatlari bo'lgan. Misol uchun bitta narsaga fatvo bersalar, o'zlari shu ishni qilmasdilar. Shogirdlari so'lardi, nima uchun qilmaysiz desa, aytdingiz-ku o'zingiz desa, u aytgan narsam fatvo bo'ladi dedi. Bu aytgan, bu qilayotgan ishim taqvo bo'ladi deganlar. Doim hamma ishda Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ikki xil usulda yurganlar. Misol uchun bitta o'zlarining hayotlaridan aytadigan bo'lsak, bir kishi oldilariga kelib, misol uchun bitta qo'yimni o'g'irlatib qo'ydim, ey imom, qancha misol uchun imom qanaqa qilib topsam bo'ladi deganlarda, qozini oldiga borasan, agar top bersa top berdi, top bermasa endi Allohga havola bo'ladi deganlar. U odam ketgandan keyin o'zlari bitta qo'ychidan so'raganlar. Bitta qo'y tug'ilgandan keyin qancha miqdor, misol uchun qancha yashaydi eng oxirgi umri deganda, chiroyli qarasangiz 8 yil deganda, umuman ko'chadan 8 yilgacha qo'y go'shti olmagan inson Abu Hanifa bo'ladi. Nimaga desa, ana shu qo'y go'shti kelib qolarmikin degan shart bo'lganligi uchun, xavf bo'lganligi uchun shuni ehtiyotini olgan zot shunaqangi bir siz bilan bizning mazhab boshimiz bo'ladi. Yana bitta misollari, ot ustida ketayotgan paytlarda ham imom otingizni oyog'ini ishla deganlarda tushib turib, bitta, ikkita, uchta, to'rtta ekan deb, to'rtta oyog'ini ushlab, to'rtta ekan meni otim oyog'i degan misol uchun zot ham Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bo'ladi. Shunaqangi fiqhiy masalalarda, misol uchun mana shu mazhabga bir dalilni olayotgan paytlarda nihoyat darajada nuqtasigacha, daqiq joytigacha o'rgangan zot shunaqangi siz bilan bizning mazhab boshimiz. Shuning uchun Hanafiy mazhabiga e'tiqod qilar ekanmizmi, mana shu Hanafiy mazhabida mustahkam bo'lishligimiz. Agar bir tushunmagan joy bo'ladigan bo'lsa, misol uchun savol qilib so'rashligingiz mumkin. Bu Hanafiy mazhabida boshqa mazhablarda yana qaysi jihatda farqi bor? Hali buni namozni bobiga o'zi bu yerda ancha mavzu bor. Bundan kirishiladigan bo'lsa, bu sajdada turishlik holatimiz bo'ladi yoki qiroatlarda farqimiz bo'ladi boshqa mazhablarda yoki shu Allohu akbar degandan keyin misol uchun Hanbaliylar ozgina muddat to'xtab turadi orada. Nima sabab to'xtaydi deyiladigan bo'lsa, ular
mana shu orqada turgan muqtadiylar, ya'ni iqtido qiluvchilar avzini aytishligi, bismillohni aytib Fotihani o'qib olishligi shart deydi ular. Lekin siz bilan bizda unaqangi holat bo'lmaydi. Alloh akbarda iqtido qilganingizdan keyin imom nima qiladigan bo'lsa, sizni ham namozingiz shu bo'ladi. Imom namozni buzib qo'ysa, iqtido qiluvchilarning ham hammasining namozi buziladi. Imom namozni to'g'ri o'qiydigan bo'lsa, sizni ham namozingiz durust bo'ladi. Lekin ularda ana shu narsa yo'qligi uchun imom e'tibor beradigan bo'lsangiz, shu haramda Alloh akbar deb namozga kirgandan keyin bir 10 sekund, 15 sekund jim turadi, keyin anaqani Fotihani o'qishni boshlaydi. Ungacha orqadagi ham Fotihani o'qib bo'ladi. Shunaqangi o'rtalarda masalalar keladi. Xudo xolasa uni ham bir qo'limizdan kelganicha inshaalloh bir yetkazishlikni harakatda bo'lamiz. Mana bu yuqorida aytganimizdagi agar qaysi birlarimizga qanaqangi mavzuni yoritish kerak bo'ladigan bo'lsa, agar aytilsa, unga ham qo'limizdan kelgancha tayyorgarlik qilib, xudo xolasa yetkazishlikka harakat qilamiz. Mana bugun yana shunaqangi karantin holati yana kuchaygan holati bo'lib turibdi. Jumani yana tashqariga chiqib o'qishlik, ichkaridan tashqariga chiqishlik yana shunaqangi buyruqlarimiz kelgan. Shuning uchun mana juma kunlarida ham endi ozgina kunni issiqligi boshqasini qilib turib, ozgina ma'ruzalarimiz qisqartirish holatiga o'tamiz. Chunki ichkariga kirib olib ancha qarasak 1 soatlab ham ma'ruza qilamiz, 50 minut ham qilamiz. Endi shuning uchun bir ishlaydigan yon verinada biror kishi bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh mana jumagacha yana bir ma'ruza qilarmiz. Bo'lmasam shu ertaloq kelinadigan bo'lsa, bir qo'limizdan kelgancha 10 ta ham 12 da boshlab turib, shu 12:30 da tugatib, uzog'i bilan 12:35 da azon et. Chunki mana kunni ko'rib turibmiz, hammamiz issiq, hech qaysinimizni toqatimiz ko'tarmaydi. Yana hamki shunchalik Allohga bo'lgan muhabbatimiz, ibodatiga bo'lgan muhabbatimiz borligi uchun shu yerga kelib o'tiribmiz. Alloh taolo bu narsani o'zi ziyoda qilsin.